bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz 7-kanal dasturini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga sizning mushtingiz sizga kim ekanligingizni aytib beradi. Qo'llaringizni musht qiling va ushbu rasmga e'tibor bilan qarang. Qo'lingizning shakli ushbu rasmlardagi qaysi shaklga o'xshash ekanligini aniqlab oling. Agarda aniqlagan bo'lsangiz va men boshladim. Qo'llaringizning musht shakli xarakteringizga o'xshagan bo'lsa, izohlarda yozib qoldirishni hamda like bosishni unutmang. Birinchi, ehtimol siz dunyodagi eng faol odamsiz. Siz doimo yangi ma'lumotlar va tajribalarni izlaysiz. Bir vaqtning o'zida hamma narsani qamrab olishga harakat qilasiz. Sizning jadvalingiz bo'yicha televizor oldida dam olishning imkoni yo'q. Siz fidoiysiz, demak siz har doim birovga yordam beradigan va tasalli beradigan odam ekanligingizni anglatadi. Siz aytganingizdan ko'proq narsani qilasiz va bu sizning ishonchliligingiz va mehribonligingizdan tashqari barchani sizni hayratga soladi va qadrlaydi. Siz atrofingizdagi barchani rag'batlantirasiz va kuchaytirasiz. Osonlikcha qimmatli yetakchiga aylanasiz. Ikkinchi shakl. Siz aqlli va gapiruvchandirsiz, lekin qanday qilib yangi do'stlar orttirishni bilmaysiz. Boshqalar siz uzoq va g'amgin ekanligingiz haqida taassurot qoldirishi mumkin, ammo ular sizni yaxshiroq bilishlari kerak. Ular sizni haqiqatdan ham yumshoq va hatto umuman ojiz ekanligingizni anglashadi. Sizda har qanday muammoning sababini va uni qanday hal qilishni ko'rish qobiliyati bor. Siz aql-idrok egasisiz. Sizning fikringiz ko'pincha eng batafsil va siz to'g'ri qarorlar qabul qilasiz. Aniqlik va tafakkur siz uchun foydalidir, garchi ba'zida siz o'zingizdan ortiqcha narsani talab qilishingiz va juda ko'p tashvishlanishingiz. Shuning uchun sizga so'zsiz sizni tushunadigan odam kerak. 3-chi shakl. Sizning hayotdagi shioringiz har kim o'z yo'lini tanlaydi va sizning yo'lingiz ko'pincha qiyin bo'ladi. Siz amaliy va jiddiy bo'lgan odamsiz. Siz qadringizni bilasiz. Biroq umidsizlik qo'rquvi ko'pincha dadil qarorlar qabul qilishingizga to'sqinlik qiladi. Bu sizning o'ziga bo'lgan ishonchingizni silkitib yuboradigan yagona narsa. Shuning uchun ko'pincha sizga minnatdorchilik va maqtov kerak bo'ladi. Do'stlar sizning samimiyligingiz, ishonchliligingiz va aql-zakovatingizni qadrlashadi. Atrofingizdagi odamlar sizning huzuringizga himoyalanganligini his qilishadi va sizning guruhingizda bo'lishdan doimo xursand bo'lishadi. Yaqinlaringiz ko'magi bilan siz hamma narsaga qodir ekaningizni unutmang. 4-chi shakl. Siz yumshoq, ammo bilimdon va moslashuvchansiz. Sizda bir qarashda imkonsiz bo'lib tuyulishi mumkin bo'lgan son-sanoqsiz g'oyalarni o'zida mujassamlantirgan tezkor aqlingiz bor. Siz dunyoni kashf qilishni yaxshi ko'rasiz va baxtiga buning uchun sizga imkoniyat bor. Biroq har bir narsani bilmoqchi bo'lganingiz uchun xususan bir narsaga e'tiboringizni qaratish qiyin bo'lgan paytlar mavjud. Ammo ichingizda siz juda yopiqsiz. Siz o'zingizning yordamingizni sinchkovlik bilan tanlaysiz va qimmatbaho maslahatlarni faqat tanlanganlarga berasiz. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.